Короче, Logitech наушник. Ой, Logitech мышка, original. Mana bunaqa sovuriladi, bilasizlar. Logitech Pro Superlight klaviatura. Охуенно. Вот. Bluetoothli bu ham, mana bunaqa kabelli. Monitor 360 Hz и кронштейн. Xohlaganingcha o'ynatsang bo'ladigan. Mana shunaqa gaplar. Mana shunaqa kompyuterda o'ynasang, maza qilib o'ynaysan. Mana atmosfera, mana bu yerda monitoringni ulab qo'yiladi. Короче, прямой эфир bo'ladi. Mana bu yerda o'yinchilar ko'radi, mana сиденька larda, qora o'tirishlarni ko'radi. Mana bu aura.